islomiy bir saytda o'qib qoldim aytyaptiki bir paytlar butun dunyodagi erkaklari tish o'tirgan chiroyli ayol aytyapti men deyapti farzandini bag'riga bosayotgan ayolni ko'rganimda menga alam qiladi deydi nimaga men shu ona bo'lishlik şey baxtidan mahrumman deydi ayniqsa deydi musulmon mamlakatlarga borganimda deydi eri deydi supermarketda oltita yettita somkani ko'tarib ketsa oldida ayoli yengil ketayotgan bolasini yetalab bolasi u yoqqa bu yoqqa yurayotganini ko'rib turib havas qilaman deydi endi meni deydi hayotda deydi nimaga erishdim uyimga borsam deydi och qolganligi uchun ovqat so'rab meni oldimga itim bilan mishig'im keladi meni xabar oladigan hech kim yo'q men nima topdim hayotdan deydi bu ayol nimaga bunday xor bo'ldi chunki ayolligini esdan chiqarib qo'ydi xaridori ko'pligiga orqasidan suratga olganiga hamma xaridor bo'lib ishqivoz bo'lganiga unutib qo'ydi kimligini ayol edi zaifi edi